Hozir biz Xalqaro Islom akademiyasini sudga berganmiz. Mening haydalishim borasida, ya'ni ro'molda o'qishga kirmaganim sababli darslarda qoldirdi deb sun'iy prokul qilib haydab olishgan. Shu sababli sud ishi boshlandi hozir. Nima uchun o'qishga kirmadingiz ro'molsiz? Avgustning oxirrog'ida, 25-26 sanalarda yotoqxonaga joylashdik. Keyin o'qishning birinchi kunida barcha ro'molli qizlarni yig'ib, ular bilan alohida suhbatlarga chaqirishdi. Bizga tanlov qo'yishdi. Ro'mol bilan o'qish orasidagi tanlov edi bu. Buni eshitib rosa hayron qoldik. Chunki Islom akademiyasi degandan keyin Islom so'zi bor. Birinchilab, ikkinchilab bu ro'molni taqiqlash qonunan zidligini oldindan o'rgangandim. Darsga kirolmadik, chunki yotoqxonada tashqariga chiqarmay qo'ydilar. Faqat suhbatlarga chaqirishardi. Suhbatlarda ham shu ro'molni aytyaptilar, ochiq oydin aytyaptida, ro'molni hech o'qir, nima qiladi. Lekin yo'q, bu biz e'tiqodimga to'g'ri kelmaydi, bu farz amal bu. Ham qonunan bunday qilishga haqlari yo'q u desa, yo'q, hozir rektor nima qilyapti, mahkam tutyapti, qarab очисление bo'lasizlar agar nima qilmasangizlar dedilarda. Keyin oyni o'ylamaysanmi, yolg'iz ona, u sen uchun nimalarni qildi deb xuddi bir ruhan ta'sir qilib cho'ndirishga harakat qilishdi va bu jarayonda уже ko'pchilik qizlar rozi bo'lib ketishdi. Shu ro'molni yechishga rozi bo'lib, rosa yig'lagan holda, ezilgan holda ro'molni yechmaguncha bizni hatto tashqariga chiqarmadilar. Yotoqxonani ichkarida xuddi qamoqda o'tirgandek. Keyin sizlarni yotoqxonadan chiqarib yubordimi, nima bo'ldi? Keyin ertasi kuni, shu o'qishni ikkinchi kun edi, darsga ham kirib ko'rmadim. Hatto bir marta ham chemodanlarni olishdi-da, biroz qo'pol tarzda uloqtirishdi tashqariga. Hatto baqirishdi ham, komendant o'zi rosa baqirganlar bor edi. Qizlar yig'lab, baqirib, rosa to'polon bo'ldi ichkarida. Xorazm viloyatidanman. U uzoq, ham Toshkentda yaqinlarim yo'q. Tashqarida qolib ketish qiz bola holiga bu juda og'ir bo'ldi, to'g'risi. Hamda hech qanday oyimlarga qo'ng'iroq qilib yig'layotgandimda, ular ham nima rosa qayg'urishdi. Xuddi jamiyatda ahamiyatsiz bir parchadek o'zim his qildim. Ikkinchi darajadek. Tashqariga haydashayotganda aytdik-da, bu sizlar haqqingiz bormi o'zi? Chunki boshqa viloyatdan kelyapmiz, bizda turadigan joyimiz yo'q Toshkentda. Desak, ular o'zi ham nima, odam insoniylik hissi yo'qmi bilmayman. To'g'risi, men yotoqxonada haydalganimda aytgandilar, o'zi bo'ldi, achi sen ham bo'ldinglar deb. Hatto hujjat qandaydi, hujjatlarni ham ko'rsatdi boshqa qizlarga. Ha, chiqqan bo'ldim degan bir tushuncha bilan Xorazmga qaytib kelsam, keyin qo'ng'iroq qilishdi. Qizingiz kelmaydimi o'qishga deyishdi. Xuddi hech nima bo'lmagan dedi. O'zachilar ham bor. Ularda keyin oyim so'radi, "Axir ro'molga ruxsat bermayapsizlar u bu deganlarda, "Ha, bizda endi ichki nizom shu to'g'ri kelmaydi. Qizingiz dars qoldiryapti, dars qoldirgan uchun haydaladi" dedi. Keyin oyimlar aytdi, "Yo'q, ro'mol uchun haydadik" deb yozdi. Agarda haqiqatdan qonunan ish qilayotgan bo'lsang, shu ro'mol uchun haydaldi deb yozinglar, bo'ldi, shu bilan hal bo'lsin dedi. Lekin ular yo'q dedi. Qisqasi, ya'ni xat jo'natishdi. Darsni 147 soatdan ortiq dars qoldirdi deb ogohlantirish xati keldi. Keyin buyruq ham jo'natishdi. Lekin men u dars qoldirishga albatta o'zlar sababchi bo'lishdi. O'zlar darsga kirmadilar. Hech bir ro'molingni yechmasang kirmaysan deb tutib olishdi. Demak, universitet o'sha biz bilan gaplashganda yoki o'sha bayonotlarda o'zining dunyoviy bir maskan ekanligini va ichki tartib qoidalar hamma uchun bir xil ekanligini aytyapti. Sizningcha ular haq emasmi? Albatta, bu nohaqlik, chunki O'zbekiston demokratik davlat va bizning birinchi navbatdagi qonunimiz albatta bu konstitutsiya. Konstitutsiyada 31 moddada har kim istagan diniga e'tiqod qilishi yoki hech qanday dinga e'tiqod qilmaslik huquqiga ega. Aniq farz bo'lgan avratlarni yopish Niso surasida aniq kelgan, bu e'tiqodimga zid narsada
ro'molni yechishni talab qilish bu qonunan zid deb topaman va konstitutsiyaga zid bo'lgandan keyin ularning ikki qoidalari ham 15-konstitutsiyaning 15-16 moddalari bo'yicha qaraganimizda ular ham qonunan zid, ya'ni haqqiy hisoblanmaydi. Hijob bilan o'qish mumkin bo'lgan o'sha yana mahat yoki hadichoy kubro borligi aytiladi. Nima uchun siz o'sha aynan mana shu Islom akademiyasi dunyoviy deb ko'rilayotgan akademiyasiga borib o'qishni istayapsiz? Boshqa joyga o'sha hijobga qarshi bo'lmagan alternativlar ham bor-ku, yo'lga borsangiz bo'lmaydimi? Tanlash huquqiga har bir fuqaro ega, qayerda o'qishni. Jamiyatdan musulmonlar ajralib qolishini xohlamasdim. Ularni faqat mahatta o'qib, keyin uydan chiqmasligi kerak bo'lib qoladigan vaziyatlar bo'ladi. Ular bunday narsa emas. Aslida islom dini buni talab qilmaydi. Hammamiz shu birinchilab davlatga o'z hissam qo'shish niyatida, ikkinchilab dinimni ham qo'ldan kelgancha o'rganish niyatida aynan shu maskanni tanlagan edim. Ayrim kishilar aytishadiki, hozir O'zbekiston bunday o'sha keng miqyosda musulmonlar yoki islom nuqtai nazaridan erkinliklar berishga tayyor emasligini ko'rsatayapti. Balki shunday paytda biroz yon bosish kerakdir hukumatga, ya'ni o'sha hijobsiz o'qishni o'qib, undan keyin balki qachondir tayyor bo'lganda bu narsalarni talab qilish kerakdir degan fikrlari ham bor. Balki yon bosish kerakdir hukumatni hozir qo'yayotgan talablariga. Yon bosish haqida men shunday tushunchaga egamanda. O'zi tariximizga qarasak, korrupsiya avj olib ketgan paytda odamlar fikri ham shunday edi. Qarang dedi, hamma pul berib o'qityapti. Men ham yon bosib qo'yurik shu diplom olguncha, shu pul berib o'qiyurik deb jinoyatga o'z hissasini qo'shib kelyapti-da, hamman o'zim burdim bitta bo'lib turib qarshilik qilsam nima o'zgarardi deb har kim shu aqtlari shu ishlari bilan naborot jamiyatni rivojlanishga salbiy ta'sir ko'rsatdi. Juda salbiy ta'sir ko'rsatdi. Bu ish ham ma'fikimcha shu qonunan zidligi tufayli bunga befarq qarash yoki yon bosib turib ha mayli bu nima noqonuniy bo'lsa ham hozircha sabr qilib turaylik desak, bu naborot bizning davlatimizga salbiy ta'sir ko'rsatishi ko'rsatadi deb o'ylayman.